Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana biza умный котёл imiz tayyor bo'ldi. Internetda juda trend bo'layotgan. Shnegli новый градусник lari, часовой механизм, градусник, uni ventilyatorda boshqaradi. Shnegli. Shnegi uni. Котёл imizni kvadraturasi 200 kvadratlik. Manadan ko'mir keladi, sekin yonaveradi. Orqa tomoni böyle утепление qilib beramiz. Установка qilgandan keyin borib bir qator yoqib ko'rsatib ham beramiz. Kimga shunaqa умный котёл kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Котёл larimiz 800 dollardan 1300 dollargacha bo'ladi, kvadraturasiga qarab.